har bir xatodan saboq olish. Eng zo'r instrument rahbarda ko'zgu. Bu ko'rsatuv iloji boricha YouTube'da sotilgan. 100 ta maslahatingizdan bittasini ilsa o'shani kalit qilib ishlatib yuboradi. Ayniqsa uylangandan keyin o'g'il bolaga o'shanga bekorga aytmaydi. Ertaroq uylangin deydi-ku. Amerikaliklar tup o'yliga, o'rislar aqlli deydi. Texnikadan qiroz tushadik. 1000 dollar istirom materialdan 100 dollar foyda topdik. Bazaviyni o'rganib olgan deysiz. Ah, Alisher. Peshining qursin. He gonna be work for the free do what to do. Amerika tup o'ylarni ko'rib kelaylik dedik-ku. Organizmda dopamin degan anaqa bordi, gormon. Pekinga Amerikada kim ishlaydi tekinga? Bir pastda o'zimni millionerdek his qildim. O'sha paytda o'zini bo'rilari bo'lgan. Menga puli kerak emas. Siz oborot turing, men Amerikada biznesda nol ekanmiz. Assalomu alaykum. Biz milliard ko'rsatuv orqali juda ko'p o'zbek tadbirkorlarni tashqi bozorga olib chiqishi to'g'risida gaplashamiz. Bugun mehmonimiz aynan shunday tajribaga ega bo'lgan inson. Qani Alisher Aviyazov bilan tanishamiz. Ketdik. Kelibsiz ko'rsatuvimizga. Rahmat o'kajon. Juda xursand bo'ldim. Sizni ko'proq Facebookda kuzatamiz. Amerikalarda yurasiz. O'zbekistonga ham kelibsiz. Endi baribir asosiy biznesingiz O'zbekistonda, lekin shu Amerikalarda yuribsiz. Shu haqida ham bugun gaplashishga harakat qilamiz. Inshaalloh. O'zingiz haqingizda siz tanigan bor, tanimagan muxlislaringiz bor. Kimsiz, nima bilan shug'ullanasiz? Voy. Assalomu alaykum. Avvalambor. Alisher Avezov. 1978-yil 6-fevralda Toshkent shahrida tavallud topgan. 2006-yilda Quvasoy Science Industrial Center of Business Economy Bachelor universitetini bitirgan. 30 yil mobaynida turli xil bizneslarda faoliyat olib borgan. 2007-yilda Europol va 2017-yilda Alibazar loyihalariga asos solgan. Hozirgi kunda Europolning respublika bo'ylab 6 filiali, Alibazarning 2 filiali mavjud. 2017-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida Zortrade kompaniyasini tashkil etgan. Umumiy hisobda 100 nafardan ko'proq xodimlar Alisher Avezov qo'l ostida faoliyat olib boradi. Biz O'zbekistonning oddiy tadbirkorimiz, qorako'z tadbirkorimiz, nima deyonamiz? O'rta tipdagi tadbirkor deb bilamiz o'zimizni. Yevropolni asoschisimiz, Alibazar asoschisimiz. Endi teleshou o'qiganmiz omadli xonadon. Kim ko'rgan bo'lsa o'sha tipi Shkola remontov degan передача bor Rossiyadan, o'shani O'zbekiston tipida qildik. 2019-2020-da 20 ta xonadonni qildik. Yana nima desa bo'ladi? Adao degan anaqa ochganmiz. Assotsiatsiya arxitektor va dizaynerlar O'zbekistonda, o'sha yerda ham bir qanaqadir ta'sischisi bo'lib qoldik. Juda zo'r, juda zo'r. Yevropoldan boshlasak, o'zi birinchi biznesingiz nima va qanday qilib mana hozir Yevropol va Alibazar kelib qoldingiz? Yanacha Yevropol to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bu juda ham uzun tarix bo'lib ketadi, hozir qurilishmonlarga o'zi kirib qo'yganimizga. Chunki 27 yoshimizgacha biz ko'p bizneslar qildik-da. Taxminan bir sanoqni bilmaymiz, ochilgan bir 20 ta 30 ta biznesga harakat qildik. Endichi yosh bo'lganingizdan keyinchi vizdi хорошо, где вас нету bo'lar ekan. Deyas germanada biznes qilamiz, vay, anada do'stingiz ko'tarilib ketyapti, tez bir narsalar qilib. Oy, to'xta buni tashlaysizda, key mashina qilib ko'raman deysiz. Har bir anaqamiz o'zgarishimiz biz endi ongimiz yetmagandek bu narsaga. Har bir boshlangan biznesni biz endi anada 10 yillik tajribamiz bordi, har xil bizneslarda. Yangi biznesga burnini tiqqandan keyin o'ylaymizki, voy, hoz gullab ketamiz. Tajribamiz bor deymiz, lekin bilmaymizki yana oxiri nolga tushib qolganimizdan bilmaymiz. Boshida hali bolaga yetib olamiz. Endi yetib oldikdek qarasu yana bir og'aniz boshqa biznesda gullab ketyapti. Voy, to'xta deymiz deb bu biznesi mayli o'zini yo'liga bo'lsin deymiz. Bosh xullas mashinalar qilib bizneslarni juda ham ko'p o'zgartirdik. Yoshligimizda zo'r tajribada bu. Gapirmay, lekin peshona ko'rasiz, sochda to'kilib ketdi bu tajribalar orqasida.
Moskvaga ham borib ishlab ko'rdik, Qozog'istonga ham borib ishlab ko'rdik. Xullas, yo'nalishlar bo'ldi. Alhamdulillah, Allohning xohishi bilan 27 yoshimizga kelganimizda albatta yetib ketish kerak. Mana shu uylanganimizdan keyin, ayniqsa uylangandan keyin o'g'il bolaga o'shanga bekorga yetmaydi. Ertaroq uylangin deydi-ku. Uylanganimizdan keyin to'xta, menga qara. Halol, to'g'ri biznes qilishimiz kerak degan holatda o'shanga, o'sha payt aynan o'sha aytganimda ikkita o'rtog'imiz Parkenskiyda qurilish mollari bilan shug'ullanardi. Hakkalasi ham omadli, zo'r, uy-joylik bo'lgan, yaxshi mashinada har doimgidek biz bordik. Do'stim, nima qilsam? Xitoydan mol olib kelyapman, qurilish mollari sotib olyapman, hamma narsani rasmiyat qildik, qog'ozga bo'ldi, endan o'di 27 yosh bo'lsak, biz o'zi taxminan 10 yoshdan biznes boshlaganmizda, 17 yoshlik tajribamiz bor, nima? Biz xitoshimiz dedik-da, Xitoyga tanish bilish oshna og'aynimizni okalar bilan bordik-da, u payt Urumchiga borlardi. Qurilish mollari bo'lgani uchun biz ham qurilish mollari yo'nalishini tanlaganmizda. Lekin o'sha payt esimizda bor, 3000 dollar bilan borganmiz. Nechinchi yil? 2007. 2007-yil 3000 dollar bilan borganmiz Xitoyga. Endi anaqani yutqazishni, risklarni kamaytirish uchun 3ta yo'nalishga 1000 dollardan pul tikganmizda. Bittasiga esimda bor, byuterli olganmiz, soatlar chunki yani o'sha payt endi Xitoy soatlari rivojlanib payt edi, 1000 dollarga soatlar byuterli olib tashlaganmizda, 10 dollar, 20 dollardan Urumchidan 1000 dollarga bitovoy texnika olganmiz. И 1000 dollarga stereo material olganmiz dedi. Riskni minimizirit qilamiz deganmiz, aqllilik. Biz endi aqllimizku 20 yildirsa hamma da aqlli deb o'ylaymiz o'zimiz. Lekin kelganimizdan keyin nima deb o'ylaysiz? Albatta inqirozga uchradik. Chunki byudjetni oladigan bo'lsak, soatlarni oladigan bo'lsak, mayda-chuyda mana shunaqa qimmat narsani oldik, uni 10 dollarga oldik. U payt Alaskada byudjetni yani tillalar sotardi 100 dollarga. 200 dollarga qo'yib qo'ydik soatlarni. Foydasi katta. Lekin sotilishi qiyin. O'sha payt bitta og'aynimiz bor edi. Mana qara byudjetni olib keldingmi deyapti. Men bilan bozor Alaskaga tarqatganda mayda shu narsalarni. Byudjetni soatlar olib keldi. Voy, qanchadan olding buni? 10 dollar. Voy, 200 dollar. Voy, sen millionersan. U sani 1000 dollaring уже 10000 dollar bo'ldi. Hozir 10000 dollar sotsa, 10000 dollar tiqsa, 100000 dollar. Voy, уже manacha 1% millionerga chiqarib qo'ydi dedi. Ba o'zim hayron bilasizmi, yaxshi gap gapirishganda boru ishonib qolar ekanda bir pasda o'zimni millionerdek his qildim. Pahotkaram o'zi. Haqiqatda menga qara chetroq yurdib-da. O'sha bola do'stimiz, mani sinfdoshim edi. O'shani ham Xitoyga olib borganmiz. Sen sal o'sha bola to'xtaydigan bo'lsa, hozir rahmatli bo'lib qo'ydi. Alloh rahmat qilsin, mana shu COVID-dan deb. U ham bitta tarix. Endi bu soat byudjetli biznesi shunaqa biznes ekanda vaqt kerak uni. O'shaning uchun investitsiya katta bo'lgandan keyin bu yaxshi biznes emas ekan, chunki siz yib qo'yasiz-ku kelyotgan, chunki vaqt o'tgan sari xarajatlaringiz bor. Bitovoy texnika ham 10 son bo'lmadi. Sotilish qiyin bo'ldi, zararga sotdik. 1000 dollarga olib kelgan qurilish molingiz nima bo'lardi? Hech narsa bo'lmaydi. O'shaning uchun biz inqirozga uchradik, birinchi marta. Shuncha tajribamiz bo'lib, qattiq yo'shuflab qilganimiz ham baribir 1 tiyin bo'ldi. Endi ko'pchilik bor, mana shu joyda Alisherga qiziqchi, biz ham mana ko'pchimiz chet elga boramiz, Turtsiyaga boramiz, Dubaylarga boramiz deb, kelib bola chaqa bilan borganda, kelib mana shu mana xarajatimiz chiqa qolsin deymiz. Nima qilamiz? Turtsiyada ham olamiz deb, ya'ni mayli uchida kiyim kechib, tushunmagan narsamni sotib olamiz. Arzon ekan-ku deymiz. Ani ammam o'g'li sotib beradi dis do'konda deb. Bosib olasiz, ham dam oldim, ham o'sha hisob-kitobingizni xarajatlarni chiqarib oldingiz deb. Olib kelamiz Toshkentga. Nima bo'ladi shunaqa biz? Bilasiz Alisherga? Inqirozga uchraymiz, hech narsa sota olmaymiz, keyin nima deymiz? Aytamizki, bu biznes bizga emas ekan-da, qarroch o'zimizni qiyurgan ishimizni qilay deymiz-da, tadbirkorligi kres qo'yib qo'yamiz. O'shanga yoshlarimizga ayniqsa mashhur maslahatimiz, mana shu birinchi qilgan xatoingizdan ana so'ngib qolish kerak emas, qaror chiqarib qo'yish kerak emas. Biz nima qildik? Biz inqirozga uchradik, ana byudjetli sotilish 5 yil sotilar. Yeyon, biz ana texnikadan inqiroz uchradik, 1000 dollar stereo materialdan 100 dollar foyda topdik. Nima bo'ladi? Xarajat chiqmadi, inqiroz uchradik. Sizga o'xshagan yaxshi og'aynim bor edi, keldim, menga qaragan. Keyin qarzga berib tur 5000 dollardan. Endichi odamda prinsip bo'lish kerak-da. Mujjal jahl bo'lish kerak. O'sha narsa sizga yordam beradi, chunki asosiy muammo bizda
biologik, tabiatdan berilgan qo'rquv bor-da. U odamzotda 100%dan 93%da hammasida qo'rquv boshqaradi-da. U bizani biologik berilgan. Uchi Allohdan. Bu zo'r instrument-da bu. Ha, u Allohdan qo'rquv, Allohdan bergan qo'rquv o'zi bizga nima berilgan? Nimaga berilgan? U qo'rquv bizga o'zimizni Allohdan asrab qolish uchun. Unga farqi yo'q, siz omadli bo'lasizmi hayot davomida? Unga vashcha farqi yo'q-da. O'sha qo'rquv asosida 97-93% odamlar harakatni qila olmaydi. Lekin bizga sizga o'xshagan 7% qora ko'zlar qo'rquvdan o'tadi, tavakkal qiladi. O'sha og'animga bordim-da, 5000 dollar berib tur. Nima bo'lsa bo'ldi, bo'ldi. Hech bo'lmasa borib Xitoy ko'rib keldim. Ikkinchi marta pushuroq bo'laman dedim, ikkinchi marta bordim. Kaltaroq etadigan bo'lsak, mol oldim. Olib keldim. Yutdim, to'g'rimi Alisherik? Stroy material. Ha, yo'q, yutqazdim, qirozga uchradim. Shuncha tanish bilishim bor. Og'aynim bilan maslahatlashyapman. 17 yil tajribam bor, lekin ikkinchi marta men qirozga uchradim. Buchi bu menga challenging bo'ldi-da bu narsa. Qanaqasiga men qirozga uchradim? Qanaqasiga qarzga kirib ketyapman? Yana prinsipialni borib, pulni qaytarib berdim, yana qarz olib, boshqa joyda qarz olib 5500 dollar olib berdim mana senga. Do'stim, mana 500 dollar senga foyda. Yana pul berib turdim. Men bu safar sal ko'proq oldim-da. Mana mashhadda 3-uchinchisi 0 ga chiqdi. Bu narsaga 1 yil vaqt ketdi. 3 marta borib kelgani, qarz olib, chunki qarz topish ham juda ham qiyin-ku, bilasiz Alisher aka. Aytmoqchimizki, biznesda bitta yo'nalishni topib olganiga 1 yil vaqtimiz ketdi, yo'nalish topdik, lekin yo'nalishni topgandan keyin biz qarzda bo'lib qoldik. Qarzni yana yarim yil to'ladik. 1,5 yil ichida bitta biznes yo'nalishni qo'yib olishga, primo trassaga chiqib qolishga 1,5 yil vaqt ketdi. No, noldamiz. Zo'r. Savol. Mana birinchi marta, ikkinchi marta, uchinchi marta inqirozga uchradi degan. Nima asosiy xatolar va qissadan hissa? Nima xulosalarga keldingiz? Xulosa shuki, har bir xatodan saboq olish. Chunki ko'pchiligimiz xato qilamiz-da, biz yonimizda aybdor qidirish boshlaymiz. Mana Alisher aka aybdorda, bu bizga molni sotib bera olmadi, ana aybdorda. Doim o'zimizda ayb qidirib. Zo'r. Chunki ming sizni ishchingiz aybdor bo'lsa, mana biz hozir kompaniyani boshqarishda ham xuddi shu narsa-da, u ishchi aybdor emas. U siz aybdorsiz, chunki siz unga mas'uliyat berdingiz, u qila olmadi. Siz aybdorni har doim o'zidan qidirsiz. Qachonki biz bo'ladiku, biz har doim dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lamiz, yonimizdagi oshna og'animizni o'rganishni bo'lamiz, tamchi e'tiroz bildirib qo'yamiz. U og'ani menga qaydi, mani o'zi tegin olib qaraganda biz o'zimizdan o'zgartirishimiz kerak, birinchi o'rinda. Lekinchi, o'zgartiramiz-da, tam qiziqichi, bir pasda siz o'zgarib qolishingizni xohlaymiz. Bir pasda siz shunaqa odamsizki, siz men yaxshi bo'lib qoldim, siz yaxshi bo'lib qolishingiz kerak. Yo'q, yo'q. Bir yil men yaxshi bo'lsam, mana biz ham shunaqa bo'lganmiz-da, boshida do'stlarimizga, endi qanaqa, oldin kimdir qishib o'tib ketsa, mushtdan qaytarardingiz-da. Birdaniga o'zgarib qolsangiz, keyin ya ana odam ham aytdi, to'xta, bu o'yin qotdi, chutdi bu nito deydi. Bir yil vaqt kerak, siz bir yil yaxshi bo'lsangiz, undan keyin sizga munosabat o'zgaradi. O'shanga aytmoqchimanki, azizlarim, kejonlarim, agar siz o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, bizani taklifimiz o'zingizni o'zgarting, lekin sabr qilib kutish kerak. Sabr yo'q yoshda. Juda zo'r. Mana har doim aytaman shu narsani aytgan gapingizni. Ya'ni eng zo'r instrument rahbarda ko'zgu. Aybdor qidirsangiz, ko'zingizga qaranglar. Oy, gapirmang, gapirmang. Xo'p, qani endi detallarni gaplashsak-da, mana bu ham hozir juda ko'p mana qora ko'zli sizni eshitishyapti-da, biznes boshlamoqchi, nimadir qilmoqchi. Situatsiyasiz, birinchi bo'lib mas'uliyatni o'ziga olish kerak deyapsiz, aybdor o'zingizsiz, nimadir o'xshamasa. Endi detallarga keladigan bo'lsangiz, mana siz nimadir olib keldingiz. U olib kelgan narsangiz, yo noto'g'ri narsa olib qo'ydingizmi, yoki sota olmadingizmi, yoki jamoa shakllanmagan bo'lganmi, texnik muammo nimada bo'lgan? Texnik muammo shundaki, o'sha paytdan hozirgi kunga, misol uchun hozir qo'pol qaparadigan siz laminat bilan, biz parket, laminat, qurilish mollari, qoplama sotamiz. Bizani 20 yil tajribamiz bor. Siz kelyapsiz deb ostiga, aka, mana 3000 dollar pulim bor deb ostiga, 3000 chet elga boryapsiz, 1000 dollarga laminat olib kelsangiz, mendan arzon sota olmaysiz-ku. Xuddi shunaqa narsa, o'sha paytdan o'zini bo'rilari bo'lgan, o'zini qirollari bo'lgan, malikada ham, malikami o'sha payt Alisherning yarmarkada ham, bitta o'tgan sotadigan volkli bo'lgan, ular tajribasi bor 15 yil, menga o'xshagan o'sha paytda 15 yillik tajribasi bor-da, o'shanga ular men 1000 dollar olib kelsam, ulardan arzon ola olmayman. Ularning o'zining do'koni bor, ular sifatli mol olib bilishadi. Ya'ni birinchisi bu
qanaqadir kritichniy massa bo'lish kerak pulni, ya'ni qaysidir biznesga mana shu puldan kam bo'lsa kirmagan yaxshi degan. Xulosa to'g'rimi? Albatta, lekin u faqat pulda emas-da. Pul hech narsani hal qilmaydi. Mani fikrim tajriba. Agar sizni tajribangiz bo'lsa, mana hozir tajribam bor. Misol uchun, Alisher aka, mana tajribam bor desam, siz yaxshi biznes plan bersam, siz menga pul tikasiz. Çünkü mana tajribam bor, mana anaqam bor. Misol uchun qanaqadir bir anaqam status deydi. O'zbekchasiga islomani nima deysin status de. Status bo'lgandan keyin, lekin bu status bilan resurs bo'yicha keyin gaplashamiz. Sal boshqacharoq narsa. Nu, savolingizga mana javob berdim. Ya'ni men hozir qaysidir biznesga kirmoqchi bo'lsam, men yosh tadbirkorman. Men shu sohadagi ekspert topib, buni sherik qilishim kerak yoki konsultant qilishim kerak yoki shu ishga qandaydir ko'rinishda jalb qilishim kerak. Mana Alisher aka siz trenersiz-da. Biz sizni ko'p kuzatamiz. Baraka topib, shunaqa trener mancha ochuvga xavosim keladi sizga. Misol uchun ko'raman, o'rislar bilan, qozoqlar bilan juda ham zo'r muloqot qilasiz o'rischada. Sizga hozir men kelib, ko'pincha shunaqa bo'ladi. Yoshda keladi-da, Alisher Isayev sizga bitta savol deydi-da. Aytadiki, menga bitta instrument bering, qanaqa qilsam bo'ladi mana shu biznesni? Siz nima deysiz? Menga qara ukam. Sen mana trenerimga oldin kirganda bazaviyni o'rganib olgan deysiz. Bazasiz qanaqa men sizdan bitta notada gaplasha olaman. Chunki siz hozir maslahat bersangiz, menga ko'plar keladi-da, maslahat so'rasa, fikrini aytdi. Tutib oldi ko'chada fikrini. Chunki bizga ham shunaqa qilishadi. Oddiy tadbirkor bo'lsak ham bizani ko'chada kutib olishadi. Alisher aka, keyin bir muvaffaq yaxshi bo'lib qoldi, ko'rib qolganim. Keling, masalan, bitta maslahatim bor. Noilaj. Agar shu odamga maslahat bersam, to'g'ri maslahat o'zi. Mani uchun uni so'ngdirib qo'yaman. Chunki men aytishim kerak, menga qarang, bo'ldi. Qamagan bo'lmaydi bu narsa. Boshingni ortyapsan. Unaqa deya olmaysiz, chunki uni anaqasi darajasi boshqacha. Uning uchun u hech bo'lmasa bitta tembrda gaplashish uchun u ba'zi narsalar bor-da tadbirkor bo'lish uchun o'shani o'tish kerak. U degani nima degani? Sizni yo'nalishingiz bo'lsa treningdan o'tish kerak. Mani yo'nalish bo'lsa mani biznesimni noldan boshlash kerak. Ana pollartib, sekin-sekin ko'tarilib, uchinchi keyin prodavets, keyin starshiy menejer, keyin to'g'ri. Ana undan keyin starshiy menejer bo'lib, zavodda bizda shunaqa odamlar bor. Zavmak bo'lganda men aytganman, menga qara, endi sani darajangni ko'tarish kerak. Chunki mana hozir o'zi biznesda ko'p e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'p yaxshi kadrlar ishlayotgan joydan ketib qoladi. E'tibor berganmiz, oylikda emas gap. Faqat oylikda emas. Ambitsiya, keyin qiziqish degan narsa bordi. Когда тебе всё понятно в бизнесе? Все, ты не развиваешься, а qiziqish bo'lmasa sizda organizmda dopamin degan anaqa bor-da gormon. U rivojli qiziqish bo'lmagan ekan, sizga hamma narsa tanishli. Yevropa bo'lishingiz hamma narsaga tushunarli bo'lgan ekan, sizda qiziqish bo'lmaydi, oling. Arzivasiz ketasiz. Nima demoqchimiz? Ishchilarni olib qolish yana bitta instrumenti. Doim ularga ilm rivojlanib o'qitib borish kerak-da. Но бизнесмен сам должен постоянно обучаться. В реальной хорошей компании каждый, har bitta ishchi, endi o'rishi gapirsa bo'lmasa kerak, har bitta ishchi o'zini joyida emas kompaniya, zo'r kompaniya hisoblanadi. Shu biznesni boshlamoqchimi odam, birinchi, hozir yana xulosa qilamiz. Ko'zgu zo'r instrument, o'ziga albatta o'zi aybdor qilib bilish kerak. Ikkinchisi, bu sohani ekspert bo'lish uchun shu jumladan balkim shu sohadagi katta korxonaga bir shogird bo'lib kirib, ichini o'rganib, kuxnyasini o'rganib, keyin shu sohaga kirsa ham to'g'ri bo'ladi degan bir fikr bildirib olsa to'g'ri tushungan bo'lsam. To'g'ri aka, sizni gapingiz, yana bu yerda ikki xil yo'nalish bor-da. Можно стать инвестором, можно стать обладателем бизнеса, да? Bu ikkita yo'nalish. Investor bo'lishga ko'p ilm kerak emas, statusli bola bor, staj bor, to'lis. Agar siz yo'nalishda men buni vashiy oqlamayman, chunki bu investor bo'lish bu qiziq emas deb bilaman. Agar siz ayniqsa yoshlarga-da. Shu aytganingizda to'g'ri to'g'ri. Ilm o'rganish, boshidan qoqinib ani koronani yechib qo'yish kerak, ayniqsa yoshda koronani yechib qo'yib tashlab kaska kiyish kerak. Kaska kiyish kerak, qora kiyish kerak, mashina artish kerak, yuvish sekin-sekin ko'tarilib borsa ana o'shanda maqsad bo'lsa bo'ldi-da, lekin ko'pchilik sabri chidamaydi. Yoshlanadi. Boshlaysiz, mana hozir Yevropolga qaysidir nima bilan keldingiz, to'g'rimi? Yevropol bu sizning brendingiz. Bu do'konlarning brendi. To'g'ri tushunib. To'g'ri. Offline do'konlarning brendi. Offline, onlaynda prodaja yo'q, lekin onlaynda assortimentimiz bor. Xo'p, Alibazar degan platformalar bor. Bu onlayn, ya'ni
Europol'u online versiyonu mu yoki umuman boshqa biznes mi? Yo yo, Alibazarga tarixiga keladigan bo'lsak 2010 sekin ana do'koningiz ko'rsatib suhbatlashib ketaveradi. Bo'ldi, bemalol 2016-yil arjeriga shunaqa bo'lib qoldi-da. Menga opam telefon qildi-da Amerikadan. Mayr talab soat 4:05. Я тебе yozdi desin. Я тебя поздравляю dedi. Ты выиграл грин карту dedi. Menga vashcha kerak emas bu narsa, green card. Men O'zbekistonda o'zimga to'q, o'zimga joy, ya'ni o'zbeklar bilasiz, qora choyxonama choyxona yurgan, qora azgina qo'ygan, biznesim bor, o'sha paytdan Yevropa bo'ldi-da, raslablendi, chunki O'zbekistonda nima? Azgina pulimiz bo'lgandan keyin choyxona yuramiz, biznes qilib qo'ydik, bo'ldi, raslablendi yuraman. Menga kerak emas-da. Я тебя поздравляю, это хороший сана bolachaqing uchun juda ham zo'r qadam bo'ladi, deyishdi-da. Hayron bo'lib qoldim. Ikki bo'lsa bo'la qolsin dedik. Vashi planda yo'q. Anaqasini to'ldirdik, applicationni bo'ldi, green card bo'ldi. Qo'limizda xotinimdan aytdik, menga qara, key o'sha o'zbeklarni Amerika tupoylarini ko'rib kelaylik dedik-da. Nimaga tupoy? Nima deb o'ylaysiz, nimaga tupoy? Chunki biz oka siz bilan O'zbekistonda SSRda katta bo'lganmiz. Bizni kimni ko'rganmiz? Bizni Zadorovni ko'rganmiz. Zadorov nima qilgan? Har doim o'z amerikanslarni tupoy degan, o'rislarni aqlli degan, tupoy deb gapiradi-ku. Shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylaganmiz-da endi biz. Borganmiz, oka 2 oyga borganmiz. Endi bizni ana O'zbekistonni oldi qator biznesmen deb bilganmiz-da, angliski bilamiz o'zimizcha. Nimaga bilamiz? Chunki biz Dubayga boramiz. Hey, how are you? Dubay degani Pokistondan kelgan, Erondan kelgan, xullas o'shalar bilan gaplashamiz, mol olamiz. Xitoyga borganda gaplashamiz, Yevropaga borganda, Polshaga borganda gaplashamiz-da. O'sha paytda mol olardik-da. Men qani borib kelik 2 oyga o'sha davlatni ko'r. Oka 2 oyga borganda biz shuni tushundikki, biznesda nol ekanmiz. Qo'pol qilib gapirganimizda это не одни тупые. Оказывается, мы тупые. Men hozir o'zim aytaman, boshqa anaqalarga men faqat o'zimni bilaman-da mana shu paytda. Ko'ngliga tegmasin boshqalarni. Shunaqa menga vizi, shunaqa challenging bo'ldi. Angliskim nol ekan. Chunki keyin tushundim-da, men o'sha yerda Dubayda gaplashib yurganlarim menga o'xshagan, kim borib oldi, kelgan deb ekan-da, ular ham ana maktabda 3 o'qigan bolalar ekan-da, o'sha Dubayda ishdi. Na tilini bilamiz. Na sistemasini bilmaymiz. Как это так, doman? Bular kreditni kartochka beryapti-da, menga qarzsiz davlat qarzga pul beryapti. Sizga siz pul ishlatyapsiz-da, sizga ham cashback beryapti-da, sizga ham birinchi 1000 dollardan 200-500 dollar pul beryapti. Bucha biznesmen uchun challenge. Qanaqasiga bu sistema ishlashi mumkin deysiz-da? Shunaqa nastroyni jahl bilan qaytib keldim. Tupoymisan, Alisher, shu narsani bilmasang qanaqa yuribsan? Keldi ko'p payt Yevropolda sheringimiz bor edi. Do'stim, biznes sizniki. Menga pul kerak emas. Siz oborot turing, men Amerika ketdim. Pul kerak emas hech narsa. Hayotni boshidan boshlashga harakat qilamiz deb ketdik. Juda farzandim bor. Bordik Amerikaga. Podvoldan uy oldik. Chunki pulimiz 36 yoshman. Xotinim hayron bo'ldi. Endi xotinim zo'r yurgandek bolacha. Dem podvoldan yashaymiz, boshidan noldan boshlaymiz. Bu yerda variant yo'q. Noldan boshlash kerak, pastdan, yerdan boshlash kerak. Podvoldan 800 dollarga uy oldik. Eski bitta mashina sotib oldim, azgina pulim bor edi. Eski mashina sotib oldim, bitta mashinalar zo'yin. Angliskim yo'q. Endi biznesmen jilkamiz bor-ku, yo'nalish qidirishni boshladik. Bizga nima kerak? Bizga kichkina kompaniya kerak. Kichkina kompaniya topsak, o'sha yo'nalishni kelajakda o'zimiz qo'ya oladigan kompaniya topish kerak-da. O'shanda biz topdik-da. Bitta art kompaniya topdik-da, o'sha art kompaniyaga ishga bordim. 36 yosh bo'laman, mendan yosh bo'ladi xo'jayin, amerikanc oppoq. Meni ishga oldi. Zo'r gapirayapman. Ishga olmadi. Ishga olmadi. Kechqurun bitta tarjimachini olib uyiga bordim. Tasavvurlar, amerikanc uyga taqillatyapti-da, ana periodchik turmiz, uzr siz bezda qildik. Meni bola ishga kirmoqchi. U hayron, imayton. Tarjima qilgan, men tekinga ishlayman. He gonna be work for the free, deyapti. Kichkim unga hayotda tekinga Amerikada kim ishlaydi tekinga? Sani bolang bormi? 3 ta farzandim bor.
Çünkü bollarını ötü anakası kımmetti. Abispeşi türü şüphep türü üyeyim var mı? Arendede pul tolayım mı? Maşinim var mı? Strahovkayım var mı? Sen kanaka kimdir? Onun hatını işledi mi? Yok çıkmış lan. Kanaka sen tekim geçtin. Onun işi bulmasın, itip o işi bul. Ben tekim geçtik olsun, buldu. İtken işini kılamız. Buldu, işki aldı. Ertesi gün ki 6.30'da ertelip, 6.30'da turup bardık. İş anasını... Maşı ağız, maşı süpür gibi olsa süpür işbiden başladık. Pollar çiçe başladık, 36 yaş balamız. Yevre pol, aynı öde 20 talep, 30 talep, 50 talep adam işletken biz. Ah Alişir! Peşeneyi kursun! Peşeneyi kursun! Tavarlarını seçmemiz, Musur'u... Ne kadar ne ilaçsız? Mucel işi organış. Birinciden biz tekinge... Çünkü oliy ma'lumot bir qanaqadir oliy ma'lumotni o'rganmoqchi pul to'laysiz-ku 100 ming o'tdi Amerika 100 ming dollar to'laysiz 1 yilga. Xuddi shunaqa men ham o'zimga aytaman. Tasavvur qilarchi sen oliy ma'lumot olasan. Sen kasb undan ham zo'r çünkü oliy ma'lumot bitirganingizdan keyin bugungi kunda hech kimsiga kapillik bermaydi iş topasiz. Nega sen shu kasb o'rganyapsan-ku? Xursand bo'lsang-chi, keyin ikkinchidan oqla bilan til o'rganyapsan-ku. İkinci mali yutug'im. Tekin repetitor. Konechno. Bostimmi? 2 oydan keyin Google orqali aynan o'sha yo'nalishda anaqa topdim. New York'da o'qish topdim 2 kunlik. Xo'jayinga aytdim, "Xo'jayin, uzr, biz o'qishga borib keldik 2 kunga. Qatga, nimaga? Aynan mana shu yo'nalish bo'yicha. Pul to'layotgani yo'q. Qanaqa men o'zim borib kelmoqchiman deb pul. Ungacha u challenge yo'q. Qarag'izga bu tekinga uchrayotgan bola ham o'qishga anuli ishlamayapti. Anuli o'zini anaqasini darajasini ko'tarmadi. Men sam bilan boraman dedi. Borib, men bilan yo'lda gaplashib, o'qishimni ko'rib, anaqalarni sample qilasiz-ku, sample. Kelgandan keyin oylik berishni boshladi. 7 dollardanmi boshladi, adashmasam. Soat. 6 oyda kalta qilib aytganda biz o'sha kompaniyani yuriga aldik. Biz siz ko'p ish hal bo'lmaydigan bo'ldi kompaniyada. 1 yil o'tgandan keyin ustoz, baraka toping, anglizkim yaxshi, ishni o'rgandim, menga duo bering, amerikancha aytganda. Uzr. U ham bizni xolamadik. O'zbekistonga 2 haftaga borib kelganimizdan keyin shunaqa vaziyat bo'lib qoldi. Qarasam, ustozim duo bering, bo'ldi, men ketdim. Ketdik, xuddi shunaqa kompaniya ochdik. Bo'ldi, tamom. Shuni hammaga tavsiya beramiz-da. Endi bu yerda nima qildik keyin biz? Keyin bizi bu yo'nalishda nima qilsak bo'ladiki, O'zbekistonda mana shu narsangga o'xshaganroq biznes qilamiz degan mo'jjal bo'ldi, qidirish boshladik. Ana o'shanda biz Home Depot degan gigantor qurilish, eng dunyoda number 1, o'zi bilasiz, Amerika 50% dunyodagi butun ishlab chiqarish hammasini Amerika oladi. Walmart, Home Depot, ozgina sistemasini o'rgandik. De xuddi shunaqa brendda kelib bitta ukamiz bor edi, shu ukamizga aytdik, "Qarochi, sen direktor bo'lasan, qo'limizda 10 yil ishlagan edi, bola tajribadan o'tgan, sen direkt mashinani boshqarasan, men keldim." Mashinalarda birinchi qadam onlayn plashatka ochamiz, Ali Bazar qo'yamiz. Alisherri bozori, Ali Bazar qo'yamiz. Qurilish mollarini hozirgi kunda investitsiya qilmaymiz edi, plashatka orqali onlayn dastav qilamiz, 2-3ta damas olamiz, bo'l dastavkadan boshlaymiz dedik. Mashinaqa boshlandi de Ali Bazar. Keyin o'zimiz ozgina harakat qildik, birinchi do'konni ochdik, Yunusobodda offlayn do'konni ochdik. To'g'ri, anu katta bo'lmasa ham, alhamdulillah 800 kvadratmi, 1000 kvadratli do'kon. Hozir mana ozgina vaqt o'tdi, yana chunki birinchi do'konni ochgandan keyin men qoyilman, mana shu Korzinko, Makroliga qoyilman, chunki bunaqa nalatka qilish, bunaqa anu nima qilish, kadrlar muammo, sistema xiramaydi. Baraka topsin, bar relsi qo'yishdi-da bular. Birinchi do'konda relsga qo'yish juda ham qiyin bo'ldi. Xatolar hali ham bor. Nima robotdi? Shasotda ikkinchi magazinni ochdik. U ham 1000 kvadrat, xudo xolasa. Nimaga onlayn biznesni offlaynga o'tkazasiz? O'zi mo'jjal shunaqa edi. Chunki onlaynda onlayn ham yursin, offlayn ham yursin. Chunki bizga baribir hali chunki onlayn ochganimiz hali odamlar tushunmasdi 5 yil oldin. Qanaqa endi onlayn stream material Telegram kanalini ham ochdik. Ana Prarablarga reklama qildik. Shimosa qog'oz varog'ingizni tashlab yuboring. Bizni buyurtmangiz harakat qildik. Baribir offlayn mo'jjalim chunki agar offlayn ishlamaganda Amerikada hali ham ishlamagan bo'lardi. Hali ham Amerikada ham offlayn bor, ham pickup order bor, hammasi bor. O'shanga kelib chiqib aytamizki, hali bizda hali
ne pashinnoye pole deydi-ku. Shunaqa alhamdulillah mana ikkinchi do'kon ochdik. Ter to'kyapmiz. Alhamdulillah hali ham soch to'kilyapti. Juda. Amerikada nima biznes qilyapsiz? Amerikada bizani kompaniyamiz bor. Zur Trade degan kompaniya. U asnamnoy birjalarda xolis sotdilar bilan ozgina shug'ullanamiz. Bizi yo'lingizda ham ishlayapti. Mana shunaqa. Birjalarda aksiyalar olib sotasizlar, nima qilasiz? Aksiyalar ozgina olib sotamiz. Ozgina Xitoydan mol olib sotamiz. Xitoydan olib sotib O'zbekistonga ozgina yuboramiz. Mana shunaqa ozgina trading qilamiz-da. Shunaqa kompaniyamiz bor. O'shani yurg'izamiz. Ko'p o'zbek tadbirkorlarni tashqi bozorga olib chiqishimiz kerak. Aha. Endi qaysidir tadbirkor, misol uchun retail sesi bor, qurilish materiali. Qaysidir tadbirkor bilmayman, o'yinchoq ishlab chiqaradi. De, bizga nima deyishimiz kerakki, bizga gapiradigan gapimiz, mana shu biznesingizni tashqi bozorga olib chiqib yuboramiz, siz aytyapsizki, qarang deyapsiz. Men O'zbekistonda bitta biznes qilaman deyapsiz. Boshqa bozorda boshqa biznes qilaman deyapsizda, menga anu legam sal nima qilmayapti, bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Ya'ni sababi nima? Sababi Amerika bozorida shu narsa qilish qiyinroq bo'lganmi yoki sababi shunaqangi sizga o'tdi, qanaqadir networking duch kelganki, mana shu sohaga sizni tortib ketib qolganmi? Nima sabab bo'lgan? Endicha Amerikada pul topish yengilroq. Bu yengilroq yo'li ekan. Mani vaqtim energiyam olmas ekan. O'shaning uchun shu yo'lni topdim, chunki mana biznes energiyani ko'proq oladi. I buni qilmayotganim sababi chunki endicha biz ko'p kuydikdi yoshligimizda bitta biznesni oxirigacha yetkazmasdan ikkinchi biznesga yanaqa borish kerak. Chunki O'zbekistonda mana hozir biz Yevropolda do'konini Buxoroda ochganmiz. Brendli do'konimiz bor. Andijonda ochganmiz. Andijonda ochganmiz, brendli do'konimiz bor. Bu yil mana mashu yil Samarqand, Fergana, xullas 10 tadan ko'paytirishdi. Bu rejamiz bor. Oldin O'zbekistonda ta'minlab olishimiz kerak-da. O'zbekistonda shu nipaxnoy pol, o'shaning uchun O'zbekistonda hech bo'lmasa Kardinko makroni darajasiga yetib olaylik. Baraka topsa, o'shalar bizga ibrat bo'yapti-da, orqasidan yurishga. Ja unaqa set kerak emas, chunki qurilish mollari unaqa emas. Hamma shaharda qo'ya olaylik, ana undan keyin biz o'ylaymiz, menimcha keyingi mo'ljalimiz Qozog'iston bo'lsa kerak. Chunki O'rta Osiyoda Amerikaning bozori juda ham qiziq, lekin Amerikaning bozorini nazorat qilish uchun siz o'z ishingizda bo'lishingiz kerak. Qarang, bu yerda ikki xil matematika deymiz-da, ya'ni 2D matematika bor, 3D matematika bor-da. Mana 30 qadam qo'ysangiz, har bir qadamingiz 1 metr bo'lsa, 30 qadamdan keyin 30 metr yurgan bo'lasiz-da. Lekin 30 qadamda har keyingi qadamingiz 2 barobar ko'p bo'lsa, masalan, birinchi qadamingiz 1 metr, keyingi 2, 4, 8, 16, 32, 64 va hokazo. 30 qadamdan keyin necha metr bo'ladi, bilasizmi? Voy, xo'jayon, bopladi sen. Kamida 300 metr bo'lsa kerak. 530 ming kilometr bo'ladi. Ana yer atrofida 13 marta aylanasiz-da. Ya'ni siz har keyingi do'koningizni ochish uchun aytaylik, bilmadim qancha pul ketadi, masalan, 200 ming dollar investitsiya kelsa, siz har bitta do'koningiz ana 30 qadamdan keyin 30 metr yurgan bo'lasiz-da, ya'ni har bitta do'koningiz pul talab qiladi. Kichkina emas. Endi agar siz sistema qilsangiz, mana bu Dodo Pizza, KFC sistemasini qilsangiz-da, siz vazifangiz Europol franchizasini sotasiz. Unda siz masshtabirovatsiya qilish anaqangiz instrumentingiz juda katta, ya'ni siz 30 qadamdan keyin yer atrofida 13 marta aylana olasiz-da. Ya'ni men aytmoqchi bo'lganim, siz nimaga hozir o'zingiz ushlab turibsiz, cheklab turibsiz qaysidir ma'noda? Chunki hozir Buxoroda ochishingiz kerak, yana bosh og'riq, yana yangi tizim qo'yish kerak, nima qilish kerak, boshqa qilish kerak, jamoa yig'ish kerak, mana shuncha pul tikishim kerak. Samarqandda ochasiz, yana mana shunaqa narsalar qilishingiz kerak-da. Har qadamingiz 1 metr bo'lib qoladi, chunki siz har bitta do'konga o'zingiz vaqtingizni ajratyapsiz-da. Nimaga siz osonroq biznes qilmaysiz, ya'ni 3D biznes qilmaysizki, davay Yevropol franchizasini mana shu Amerikaga olib chiqaylikdi. Bitta Amerika tadbirkoriga kelaman-da, kerak bo'lsa Amerikada o'zbeklarga kelaman-da. Mana qara, 200 ming bormi-da? Mana senga tayyor biznes model. Mana shu pul tikasan, mana shu yurg'izasan, lekin tizim meniki. Men aytgan narsamni qilasan, aytgan narsamni olasan, aytgan narsamni sotasan. Sani vazifang chiroyli qizni yoki bitta bolani qo'yib, sotuvchini bo'l. Kassa anaqani pulni prim qilib turish. Deydigan modelgina kelmayapsiz. Bu juda ham to'g'ri savol bo'ldi. Bugungi kiyomiz. Chunki bu tizimni, aynan bu tizimni siz aytayotgan franchiza bo'yicha mana hozir aytganimdek, Buxoroda ochdik oldingi yil. Brendli do'kon, aynan o'sha franchizasini berdik, talablarimizni qo'ydik, ozgina investitsiya qildik, o'sha yerdagi kadrni, o'sha yerdagi qora ko'zni olganmiz. Xuddi shunaqa Andijonda ham.
این بونه اکسپریمنت دوت وات دادی. آمریکا ده بویش خلاش جدیم کوب سوال لباردی وات ده. جدیم کوب آنکه لبار. بونه چون آچو گپ انرژی کری بونه چو چرته. یوکی بران انرژیشن ساتوالشیز ممکنه؟ توب بطور ساتوالش ممکن. بونه چون خوش کری. برنش خواز بس نمیلاد ملیک خاص بخانه بولد. اویز بلس خوش کری. بگن یکنده بزده اونها خوش یوق. چونکی هر یه لب من بس کوبچیلیت دادم. بیشیلیه اونیلیه ریج توزین دیدی. استغفر الله. بس بریلیم کوبکی ریج توزان میده. چونکی بریلی ریج هم از وحشی کاته دی. من خیران قلم آدم لبر خلا بیشیلی اونیلیه ریج توزادی. کوبچیلیه نوش قرط پایین. سعی یاش دیگه چه دی. او من یه قرار سعی 15 یاس نه یکیم از بیشیلی ریج. او حالا برکنگ ریج توزمیه. او برکنگ ریج تو بر بزده من کامپیوترم ده بریل گر رژیم بار برای گر رژیم بار کلی رژیم خوازم خوازم دو خوازی خوازی برام سریجانه دی اوچه رو ایرت از که ایرت الاف کیچ خونه قلم است تست خلیم تپ دوره گپ است 100 پایس دوره سیزیت کن سیستم 100 پایس اشتی ده خدا خالص ده لیکن معوض محل تیاره مثلا نمیگه من تخمین خلی یادم اسیس بلکه ادش odamlar ko'proq mana biz ko'p tadbirkorlar bilan gaplashamiz-da endi ko'pincha bozorchi bolalar keladi-da ambitsiya yo'q. Nimaga? Chunki choyxonasi atrof muhiti shunaqa. Sizni oldingizda balkim deb taxmin qilaman, shu o'zbek mestniy mali sredin biznes vakillari bo'lishi mumkin-da. Sochi katta aytaylik, Zafar akani oldida har kuni yursangiz, yoki katta-katta tadbirkorlarni oldida yursangiz-chi, siz aytasizki, bu bunaqa narsa qilish norma deysiz-da. Siz hozir aytyapsiz, men el qator meni o'rtoqlarim taxminan shu darajada, meni darajam plus minus men komfort zonadaman deysiz-da, lekin hamma atrof muhitingiz kattaroq darajada bo'lsa, masalan aytaylik bular milliarder bo'ldi, global biznes 200 ta davlatda filiallari bor bo'ldi bo'lsa-chi, orasida yurganlar uyalgandan ham qilasiz bu narsani. Balkim shumikin yoki yo'mi, nimaga? Chunki bizlarning muxlislarimizda ko'plida atrof muhitni muammo deb ko'ramanmi? Men oldimga keladi, konsultatsiyaga keladi, suhbatlashamiz, boshqa qilamiz deb o'ylab tursam, nima shunaqa ekan bu bola desam-chi, o'rtog'ing kim deyman? Men bilan mana shu yerda birga choyxonaga boramiz. Ya'ni men qo'shnim ham shunaqa, yoshidan katta bo'lgan bolalar shunaqa deydi-da, xayolga ham keltirmagan katta bola bo'lishdi. Toppa to'g'ri o'rdingiz, joy ko'rdingiz, lekin bitta narsani aytamiz. Hozir siz bilan bugun suhbat qurmizmi? Kelganimizga Amerikadan 10 kundan sal ochdi-da. Aynan hozirgi kunda kechqurun shanba kuni bizani ulpat bitta o'zi bitta ulpatim bor. Dachaga chiqib ketishgan. Shanba, oddiq, dushanba, seshanbaga deb men siz bilan muloqotdaman. Biz ulpatga juda ham tanqismiz chunki kam vaqtda o'zim ajrataman. Ulpat juda ham zarur. Muxtiga keladigan bo'lsa, to'pi to'g'ri aytasiz, bizda ham shunaqa bo'ladi. Agar mana shu Toshkentda 2 oy yuraman-ku, 2 oy, 3 oy yuraman-ku, sekin-sekin men ham to'lsam, boshda keyin voy, ma'lumlarni ishchilarga qolar, nimaga o'tiribsizlar? Vaqt qanaqa bilmaysizlar qadrini? Oy, bolalar bilan 5-6 soat o'tirib qolsa, u nima qanaqa o'tirish mumkin 5-6 soat deysiz? Ayni sanoda Amerikadan ko'rsangiz, ular choyxonada qanaqa bemalol o'tiribdi deb hayron qolasiz, chunki vaqt chegaralangan hatto odamda. 2-3 oy yurganingizdan keyin muxtiga joylashasiz-da. Endi tushayotganimda yo Alisher, Amerikaga uch. Shu Amerikaga uchamiz, Amerikada yana motivatsiya olamiz, qaytamiz, yana boshlaymiz. Amerikada ham ko'p millionerlarni taniymiz-da. Ko'p bo'lmasa kerak, lekin taniymiz. Men ularga havas qilmayman. Voy, million dollar o'tdi, voy, besh anu katta oborot pulga kirib ketganmi? Bilasizmi, baxti yo'q. Men o'zimni baxtli deb hisoblayman. Siz aytgan avtomatizatsiya qo'yish uchun любой narsa uchun boshidan siz aniq bilasiz, boshida 1 yil avtomatizatsiya qo'yish uchun, yangi anaqani rinok olish uchun siz o'zingiz fokusirni o'sha boshidan o'sha kirishingiz kerak. Men undan ko'ra shu 1 yilni hali ham kam vaqtda ajratyapman. Ota-onam bilan, ota-onam 80 yoshda tanqis. Otam bilan bu joyda ko'p ich, bola chaqam bilan, chunki bizlarning problemamiz shu, meni fikrim tag'in. Bizani aynan 40 dan keyin problemamiz nimada? Mana hozir ko'p yoshli meni qora ko'z tenglarim, bolalar u bolalarimni tarbiyala ber, bolalarim tar qarra, pul shuncha narsa qilib berdim, bir tiyin. U dabdarani chiqarib tashladi deb. Bizchi bizani katta aybimiz, bizni mana bizani yoshlarni, bizani tengdoshlarni aybimiz. Bizda mana bizda nima resursimiz ko'p? Pulimiz bilan statusimiz ko'p.
Biz mashhur narsani o'zimiz bolalarimizga beramiz deb pulimiz bilan, statusimiz bilan atkupatsa qo'yamiz. Atkupatsa qo'yamiz. U nima qiyotdi? U yaxshi universitetli, yaxshi o'qituvchilar olib beramiz deb, hamma narsani qilib beramiz, bo'ldi, atkupatsa qo'yamiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Eng bizga qimmatbaho bo'lgan energiyamizdami? Mehr. Energiya o'sha hammasi, mehr hamma narsaga yarashib keladi. Eng qimmatbaho bolaga kerak, u narsani hech qachon qaytara olmaysiz. Mehr bilan vaqtimizni berayotganimiz yo'q. O'shaning uchun ham bizani farzandlar shu men repetitor olmasangiz, bilasizmi, ishonasizmi? Anaqa kibri kelib qolmasa, lekin iloji boricha har kuni bolamni, qizlarimni o'tkazaman deb 15 minut qani yozsinni o'qib ber. Ha, tekshiraman o'zim. Qani voqeani o'qib ber, o'zim tekshiraman. Qani oxirgi qorani o'qib ber, o'zim tekshiraman, o'qib yodlab berishadi. Chunki otani ber, bolam. Mana manaqa bo'ladi, bolam, sen qo'lingdan hamma narsaga. Chunki keyin 20 yildan bo'ldi, ketadi deb bo'ldi, tamom. Hozir berish kerak. Hech qanaqa pulga sotib olmaysiz. Hech qanaqa repetitor, hech kim bu narsani bosa olmaydi. O'shani yutqizib qo'ymaylik deb qo'rqaman. O'shanga chunki o'zidan tengli bo'lib ketyapti. Biz to'g'ri kalkulyatsiya qilganimiz biz biznesga ham vaqt to'g'ri ajratish kerak, farzandlarga ham, bolalarga ham to'g'ri ajratish. O'shanga mana fikrim balans ushlash. Pullar g'azab qo'lamasdan. O'shanga balans ushlashga harakat qilaman. Shu lekin o'sha bolalar bilan choyxona o'tirgan juda ham kam, menga har doim e'tiroz beradi. Kamisa hamma pullar. Yo'q, yo'q. Mana shunaqa qilamiz. Juda zo'r. Xo'p, endi biznesingizga qaytsak, mana hozir bizda mana do'koningizdamiz. Bir nechta mana avvalambor faqat pol deb eshitganman, bu aboyli ham bor ekan, yo'q, bu linolium. Yo'q, bu kommersiya linolium. Linolium, zo'r. Bu hammasi har xil brendlar turibdi, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Yuring, mana yaqinroq bora qoling. Ha. Mana Quickstep, AGT va hokazo. Orasida o'zingiz brendingiz ham bormi yo'qmi? Bilasizmi? Yo'q. Kiyim kechagiga o'xshab yo'q. Nimaga? Bizani brendimiz logotip Europol, pad Europol. Mana mashhur kompaniyalar, bu endi mana Pergo, Quickstep butun dunyo tanigan kompaniyalar-da. Zaraga o'xshagan narsa-da, xullas. Endi Zara sal kiyimi pastku, xullas, mana shunaqa brendda. Bu brendlarni o'zi dealer biz, dealerimiz. Eksklyuzivni dillerni olyamiz, o'sha boshidan harakat qilib taxminan bir 10-15 ta kompaniyani dillerimiz. O'shaning uchun ham biz peshonasida Europol qo'yganmiz, kirayotganda Europol, Europad Europol, Europol tigida o'sha milliard milliard oborot qiladigan kompaniyalar. Qarang, Korzinka, Makro ko'radigan bo'lsangiz, bular sekin-sekin STM'ga o'tyapti, private label'ga o'tyapti-da. Ya'ni bularni ko'rsangiz, o'sha o'zlarining brendlarini nima qiladi. Shu vakillar bilan bittasidan gaplashganimda bitta savol berdim-da. Men aytdimki, 2100-yil tasavvur qiling dedim. Mana shu set tarmoq STM ulushi qancha bo'ladigan 100% deb javob berishdi-da. Tushunasizmi? Ya'ni kelajak, o'sha Walmartni ham kelajagi, boshqasini ham kelajagi baribir sekin-sekin o'zlarining brendini qiladi. To'ppa to'g'ri. Sizda ham shunga o'xshagan tarmoq. Lekin bitta ham hali o'zingizni brendingizni yaratmagansiz. Nimaga? Endi biz boshladik buni. Boshlaganimizda plintusdagi mayda narsadan boshladik. Plintuslarni zakaz qiladigan bo'lsa, Europoldan sotishni boshladik mana naklekalar bilan. Europol bo'lish shart emas nomi. Dubo boshqa nom bilan chiqasiz mumkin. Hozir Europoldan boshladik, o'sha boshladik. Tabloshkani olib kelsak, Rossiyadan qoplamalar tegi Europol qiladigan bo'ldik. Yana nimasini aytsak bo'ladi? Tabloshkalar, plintuslar, paroklar, kleylar qiladigan bo'lsak, linolium sotadigan bo'lsak, Europol brend qo'yadigan bo'ldik. Endi ya'ni o'zi boshladik. Sekin-sekin boshladik. To'g'ri, to'ppa to'g'ri aytasiz. 100% chunki Amerikada ham, Yevropada ham xuddi shunaqa o'zini logotipini qo'yadi. Oziq-ovqatni biz qo'yamiz. Endi biz ham sotamiz. Ham ukladka qilamiz. Ya'ni biz o'sha loyihalarda ishtirok etamiz, davlat loyihalarini ko'plarini qilganmiz. Shunaqa ishtirok etamiz-da. Zo'r. Shu. Juda zo'r. Endi siz bu o'zingizni brendingizni qildingiz. Bu brendingizni o'sha Amerikaga olib chiqishingiz mumkinmi? To'ppa to'g'ri. Nimaga qilyapsiz? Ana nisib nisol naradi deyik. Ana borib, boksyo deb shunaqa joy bor-da. Siz sportga shug'ullanganmisiz? Bari boksyo emasmisiz, bo'lmadimi? Taekvondo. Voy, yomon qilar ekan. Sizni сразу ugatatsam bo'lar ekan, taekvondo bo'lib. Taekvondo ham shunaqa, mana shu nozi joyi urzi bor, yaxshi urib chodaraga qarab bor. Okay, bu yerda qilsangiz, keldi, nozi joyi uribsiz. Xo'p, do'bek, xo'p, do'bek. Ya, past dedi-ku, past. Xo'p, mana shu yo'nalishda nima ish qilasiz? Nimaga bu savol? Bu faqat siz bilan suhbatlashish orqali biz hozir muxlislarga qanaqadir yangi insightlar berishimiz kerak-da, o'ylab ko'rish. O'zini biznesini o'ylashga sizga berayotgan savolimni bular o'zlariga berish kerak. To'g'ri. Nima sababdan mana dunyoda
200 ta davlat bor. Dünya iqtisodiyoti 85 trilyon dollar. O'zbekiston iqtisodiyoti 60 milliard dollar. Tak. 0.07%. To'g'ri. Siz hozir aytyapsizki, men ham shu narsani aytyapmanki, men O'zbekistonda zo'r tadbirkormanda. 0.07% bozorda men zo'rman deyapman-da, tushunasizmi? To'g'ri. Noto'g'ri-ku, mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Lekin sizda hozir Amerika bu butun dunyo iqtisodiyoti 20-25% ni tashkil qiladi, 25% ni tashkil qiladi-da. Shu bozorda siz o'zingizni biznesingiz bilan yo'qsiz. Nimaga? Siz o'tdi hozir immigrantmassiz-da, turist bo'lasiz-da, yashayapman, bir bola qo'yaman, baribir ana xayolingiz O'zbekistonda-da. Lekin nimaga biznesingiz bir qismini ko'chirib yoki qaysidir joyini ko'chirib, o'sha yerda mashtabirotsa qilishga imkoniyat o'zingiz yetmas, pul topish osonroq. Mashtabirotsa qilmayapsiz. Imkoniyat bor. Endi Alisher aka, hozir bir narsa gapirib qo'ysam, gapiravering. Bir yildan keyin menga qarang, anaqa hali xullas planlar bor, loyihalar bor. Qilamiz. Xudo xolasa. Ну, qaysi rakursda hozir qilishimiz, anu sizga hozir javob bersam, ko'p bizlarni umuman o'zi dunyodagi politikalarga savol bersangiz, javobi yo'q javob berishadi-yu. Xuddi shunaqa javob berib qo'ymaydi olmaman desam. Yo'q, yo'q, anaqa unaqa javob berishni qo'ymaymiz, qo'rqmang. Ko'rib olaman. Sug'urib olamiz. Okay, Luchano Taekwondo'da hozir Malasha Hiki qilganingiz yaxshi. Malasha nima derdi? Okay. Bu savolga javobim shu, akajonim. Xudo xolasa, ya'ni rejada yo'q emas. Ya, rejada yo'q emas. Rejada yo'q. Zo'r. Endi mana faqat siz biznesingiz emas, boshqa bizneslarda ham tashqi bozor, mana aytaylik, mana Amerika bozor bo'yicha mutaxassissiz-da, bizga nisbatan ko'proq tajribangiz bor. Amerika bozoriga любой bitta tadbirkor kirmoqchi bo'lsa, nimadan boshlash kerak? Qanday qilib o'zini bozorini o'ta topa oladi? Tanish bilish kerakmi? Qanaqadir platformalar bor, o'sha yerda joylashtirish kerakmi? eBay, Amazon yoki o'tib distributorlar topish kerakmi? Vistiflarda qatnashish kerakmi? Nima qilsamki, mana qadamma-qadam shu Amerika bozoriga kira olaman. Endi-chi, bu yerda yechimlari ko'p. Avvalambor qaysi mahsulot to'g'risida gapiramiz, chunki mahsulotlarning o'zini har birisini o'zining yechimi bor-da. Endi ba'zi instrumentlar bor, ba'zi instrument to'g'ri aytyapsiz. Mana bizda hozir ko'pchilik eBay, Amazon, eBay endi aksariyati ikkinchi darajali, ya'ni 50%dan ko'prog'i ishlatilgan mol sotadi-da o'tdi. Amazonda to'g'ri, birinchi o'rinda Amazon. Endi onlaynda menimcha platformaga o'chib Amazonda qo'yib, sekin-sekin harakat qilgan, chunki ko'pchilik shunaqa qilyapti. Ya'ni bizani Atlas Konyela, Atlasli narsalar o'tdi, yaxshi anaqaga hozir ega. Juda ham anaqaga zapros, ya'ni ko'p talabga ega-da, ular ham sal mana shu narsaga e'tibor beradigan bo'ldi. O'shanga Amazondan boshlash kerak taxminim. Albatta vistifkalar o'zi vistifkida ishingiz yo'q bo'lsa ham siz majbursiz vistifkaga borishga. Mana shu narsaga biz vistifkalar borganda bitta onlaynda naqala qilganmizda, reportajda qilganmizda aytyapmizda, yo baraka topkurlar, yoshlar. Mana bizlarni ko'rgazmada qanchadan qancha vistifka bo'lyapti. Siz biznes qilmoqchimisiz? Siz onlayn rejimda kim ishtirok etayotganini tuzing. U yerda asosan O'zbekiston bozorini endi o'rgangani kelganlar bo'ladi-da, 50% dan ko'prog'i yangi odamlar bo'ladi-da. Siz ozgina bazaviy instrument olib, o'sha kompaniya to'g'risida bazaviy instrument ichidan tanlab boring-da, 100%dan 100% hech qaysi qora ko'z qilmang. Hozir men anaqa qilib beraman-da, yomon ana biznes strategiya beraman-da, foydalanib qolinglar. Biz o'zimiz shunaqa qilganmiz-da. Borasiz. Assalomu alaykum. Anglishcha bo'lsa anglishcha, o'rischa bo'lsa o'rischa gaplashib, men sizlarni shu yerda vakillik bo'la olamanmi? Mana shu produksiyani ozgina ma'lumotingiz bo'lsa, chunki bizlarning o'zbeklar aybi sabisini kelsa ham ma'lumotingiz keladi. Yevropol kerak, oka kimsizlar deydi-da, misol uchun. Xo'p, sen pastorsiga borsang unaqa qilmaysan-ku. Pastors amerikasi, voy, o, yuraklar urgan, o'ylagan. Xo'p, sen ham hayoting anaqa hal bo'layotgan joy hayoting emas, kelajaging har xildan joy kelyapsizmi, tayyorlanib kelasizmi, kompaniya o'zgarib kel. Xuddi shunaqa bordingiz, bir sim pulingiz yo'q. Stend olgan, 3000 dollar, 5000 dollar stend olgan, olib kelgan abrizitsiya, abrizitsiya nima qiladi, o'zi bilan ko'tarib ketadimi? Ko'pchilikni tashlab ketadi, to'g'rimi? Kelasiz. Mana shu narsa abrizitsiyalaringizni men vistifkaga qo'yaman, men joy topaman, taxminan kalkulyatsiya bitta ofis olamiz, 500 dollar bo'ladi. Men mana shu narsani reklama qilaman, boshlanishi hech bo'lmasa 300 dollar, 500 dollar oylik bering, men taxminan 3 oyda mana shu prodajni ko'tarib beraman desa, 100%dan 100% sujetdagilar rozi bo'ladi. Lekin afsuski, shu oddiy elementarni shaxmatlar bilmayman, peshka bilan yurish narsani ham qilishmaydi. O'shanga aytmoqchiman, albatta vistifkaga borish kerak.
Albatta ikincisi, ikinci o'rin turadigan vestifga mana mana shu narsa. Lekin Amerikaning bozori o'zgacha bozor. Bizanikilar borib, osh qilaman, kafe qilaman. Yo, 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 yo. O'tdi har bir qadamingiz bitta 1000 dollarga alinarsa, o'tdi 10 ming, 100 ming dollarga alinadi. Qadam juda ham qimmatbaho o'tdi, chunki ish resursi ham qimmat, joylar ham xullas boshqa dunyo. Lekin uni analizsiz, tajribasiz kuymasdan kirish juda ham qiyin bozorga. Ya'ni kuyishga qanchada byudjet ajratasiz? Chunki o'tdi har bitta pozitsiyada milliard, milliarddan aqlat yotibdi-da. Shunaqa pozitsiya topishingiz kerakki, nozik kichkinagina yo'nalishi, mana biz o'sha aytganimizdek biznes topdik-ku, kichkina yo'nalish, xuddi shunaqa yo'nalishda bir yo'nalish topib, balkim Amerikada bir vakolatxonadan boshlash kerakdir. Bir local bitta bolani olib, ular ish yo'qotish qo'rqadi-yu bizga nisbatan. O'zbek ish yo'qotsa nima qiladi? Yurishtirishi 200 dollarga ochma qorni och bo'lmaydi, o'lib qolmaydi. De Amerikada yurishtirishi o'lim degan o'sha 1.5 dollar arendasi bor, 500 dollar, 1000 dollar ovqati bor, 2-2.5 dollar ish yo'qotib qo'ysa, buni amerikalik uchun juda xavfli. O'zbek ish yo'qolsa, ich qisi yo'q dedi, yuraveradi, de. Ja bo'lsa ota-onasining borib ovqatlarini qorni to'ydirib yuradi. O'shanga o'tdi ishchilar ishlayotgan ishini ko'proq qadrlaydi o'zbeklarga nisbatan. Joyda amerikalik bolani ishga olib, mana vakilim bo'lasan deb, mana sales office qilib o'tdi. Shu mahsulotini bozorga olib kirishga qanaqa fikr bildirasiz? Zo'r, lekin Amerikada ishchi olish bitta dona ishchini olsangiz o'rtacha 100 ming dollar oylik to'laysiz. Bitta oddiy odamga 100 ming dollar. Mana misol uchun mana hozir ukam oddiy programmist bo'lib ishlayapti, Westminster bitirgan, Westminster bitirgan. Ingliz tilida dars olishadi. Bordi 0 deb. Tilam boshidan o'rganyapti. Mana bitta sizga primerda. O'sha bola diplomam 0. Boshidan o'rgandi, anaqaga programmistga o'rgandi-da. Va hozir mana oxirgi marta 120 ming dollar godovoy olyapti. Oddiy choy kursdan kelgan, to'g'ri kursdan kelgan. Siz o'sha yerga ketmoqchimisiz? O'tdi menejer ishga olsangiz 100 ming dollar har kim ham, har bir kompaniya ham o'ziga lekin ko'taradi-ku ertaga shu bozorga olib kira olsa. To'g'ri, lekin u sizga garantiya bermaydi sotuv. Sotmay ish kim garantiya beradi? To'g'ri. Shunaqa, endi bu yerda 1000 dollarga olsangiz yaxshi ish olasiz. O'tdi 100 ming dollar farqi bor-da. Freelancerlar to'g'risida gapirsak, mana freelancerlar bor o'tdi. Mana men o'zim bitta Amerikada loyiha boshlaganmiz. Freelancer olganmiz. 900 dollar oylik oladi. To'g'ri, mendan boshqa loyihalarni qiladi, lekin mana ishimni qilib beryapti-da. Qanchalik shu yo'nalish ham to'g'ri deb bilasiz? Yo'q, o'tdichi ano Edison aytganda, ya tisichi varianti перепробовал, который не работает, я не проиграл dedi-ku. Xuddi shunga o'xshab, o'tdichi yo'nalishlar har xil. Biz siz bilan buni juda ham yaxshi bilamiz. Har bir yo'nalishni ishlatib ko'rish kerak. Reklamada ham, marketingda ham xuddi shunaqa, bittasi ishlamasa ikkinchisi ishlaydi-da. O'shanga mana ko'rish kerak-da. Qanchani ko'rish kerak? Siz shu narsaga tayyor bo'lish, xarajat tayyor bo'lish kerak. Misol uchun mana shu do'kon ochayotganda ham biz taxmin qilamiz, kalkulyatsiya tak. 1 yil zararga ishga tayyorman. Любой Korzinko makro ochilayotganda 1 yil ishlashga zararga tayyor bo'lib kiradi o'sha paytda. Xuddi shunaqa qilib siz ham bu darajaga chiqish uchun hozir bizichi o'sha maslahatimizanichi ano sostoyavshiysi kuchli biznesmenlarga beryapmiz-da. Manimcha. Amerika bozoriga. Shu jumladan. Shu jumladan. Endi mana posolstvoga keladigan bo'lsak, posolstvo juda ham yaxshi. O'zimiz Amerikada ishimiz tushgan posolstvoga. Balatsi. O'zbeklar zo'r ishlayapti. Javob kirsangiz, telefonda ham, endi biz Rossiyada ham bo'lganmiz, Rossiya posolstvosida ham bo'lganmiz, voy voy voy. Pasportlarim ismimda bordi 2000-yilda deb. Xullas, balkim hozir o'zgarib qolgandir. Juda ham rasvo edi O'zbekiston posolstvosi, lekin Amerikan posolstvosi juda ham o'sha Washingtondagisi posolstvosi, endi juda ham zo'r ishlaydi. Baraka topsin. Juda zo'r. Qarang, men hozir ko'rayotgan narsam siz ko'proq qimmat mahsulot sotyapsiz. Yana brendlar sotyapsiz. Qimmat sotish san'ati to'g'risida gaplashsak. Men hozir zo'r instrument ko'rdim sizda, qimmat sotish. Ya'ni mana boy boks etdingiz, taekwondo gapirdik. Mana mishokda mishok o'zini ursangiz qimmat sota olmaysiz-da. Siz har doim mishok orqasini poylayapsiz-da hozir zo'r strategiya qilgansiz. Ya'ni siz Yevropa, ya'ni siz pol sotmayapsiz-da. Siz polni orqasida sochi assotsiatsiya dizaynerlik qilgansiz. Bu yerda televizionni ko'rsatuv qilgansiz. Odamni miyasiga bilvosita kiryapsiz. De qanchalik shu instrument qimmat sotishga yordam beradi va yana nima instrumentlar borki mahsulotni qimmat sotish uchun? Eng kuchli instrument biz uchun status.
Bo'ldi odam statusni ko'rsa, bilasiz-ku, ertaga mana Amerikada ham kim ko'proq podpishchiki bo'lsa, to'g'ri darajada o'zingiz mahsulotingizni reja keltirib berirsiz, o'shani orqasidan xalq ergashadi-da. Birinchisi, ikkinchisi biz boshidan shu strategiyani qo'ydik, Yevropolga bizga kirgan odam, bizga kirgan odam birinchidan qulaychilik, probka yo'q, uchinchidan shunaqa qilaylikki assortimentni eng bozordagi eng arzon molni ham topsin. Eng qimmatdan ham yo'q bu narsani. O'shaning uchun agar bizga e'tibor bersangiz, Xitoy moli ham bor. Xitoy molini olib kelganmiz, Google'da hamma bozordagi bor ma'lum mahsulotni ham qo'yib qo'yganmizdi. I undan tashqari o'zimizlarni top mahsulot qo'yamiz. Demak, siz kelganingizda bozordagi molni ham topasiz. I bu nimaga misol uchun yaxshi? Siz kelgandan keyin sizga qarab albatta muomala qilinadi va kerak bo'lsa sizga tushuntirib beriladi. Farqini ham tushuntirib berish mumkin. Bu mol bilan bu molda nima farqi bor? Osonroq bo'ladi tushuntirib berish. Endi kelgan odamga sotuvchi o'zi biznesda yo'q degan narsani yomon narsa bo'lmaydi. Shu yo'q degan narsani eshitmas uchun assortiment hammasini qilib qo'yganmiz. Bu yaxshi instrument deb bilamiz. Qimmat narsa sotish uchun albatta siz hatto mol sifatini chunki biz ko'pchilik odamni nima qanaqa mahsulot sotib olishini darajasini past ko'ramiz-da. Mana o'sha darajasini tushuntirib berish bilan, anaqa berish bilan osilmaydi. Xullas, odamni bu ta hammasi psixologiyada. Endi baribir qanaqadir instrumentlar bor-da. Mana bekor ko'rsatib qo'ymadingiz-ku. Ko'rsatuv orqali mana 20 ta uyni remont qilib berdim deyapsiz-da. Orada как бы между прочим Европол деген гап өтіп кетуші мүмкін. Али базар деген сөз өтіп кетуші мүмкін де. Адамны миясына зор тасқыр болады де. Мен көріп отырмын. Мен ескі үй бар еді. Мен еңгіле берішті болды. Зор береке тапшысы. Енді менде ассоциация неме? Жаман жайы зор қылыш, бұл Европолдың ассоциация кетеді де менде. Яғни бұл ең бір оңға тасқыр қылыш инструменттер анда деп білемін. Аннақа де бұл көрсету ілаж бар чи YouTube-та sotinglar. Tekingiz olmanglar. Chunki bu juda ham ko'p mahsulotlar, juda ham ko'p Alisherga bariga topsin, halollayaptilar hamma narsalar bor. O'shanga 1000 dollar bo'lsa ham to'laylar. Bu maslahatlar hozir kuchli maslahatlar bo'ldi. Okay, to'ppa to'g'ri bizani strategiya bo'yicha o'sha ko'rsatuv qilish avvalan bor. Hamma taraflama to'g'ri bilishi kerak. Chunki ichidagi material hammasini Alibazar brendi bilan Alibazar pirdachasi, ana spetsformalarning hammasi Alibazar, ana qurilish mollarida hammasi Alibazar, ustalar hammasi Alibazar brendi ishladi o'tdi. Pola kelganda Yevropol qildi. Hamma sifatlarini ko'rsatib ketdik. Bu juda ham zo'r ma'noqa berdi chunki hamma taraflama yetuvdi. To'g'ri, bu narsa bu ham bitta kuchli marketing qo'l bo'ldi. Chunki hozirgi kunda 4 ta banner olgandan ko'ra mana shunaqa savobli ish bilan to'g'ri reklama qilgan YouTuberdi. Xo'p, Adaulaga keladigan bo'lsa, endi hozir assotsiatsiyasi arxitektor dizayner chunki bizani mahsulotga xaridor olib keladigan postoyanni kim? Arxitektor, dizayner, tapatir, prograf. Конечно, prograf. Biz o'shani raisi bo'lganimizdan keyin bizni ro'yxatdan o'tishadi. Ro'yxatdan o'tgandan keyin biz ularga bilasizmi, biz nima bilan olamiz? Ko'pchilik hayron qoladi. Biz o'sha anaqa qilamiz, ular bilan yig'ilishda turamiz, aytamizki, biz sizlarni tekinga chet elga olib chiqamiz, obucheniyaga. Tekinga mana kompaniyalar Fransiyaga, Yevropaga olib chiqamiz. Hech narsa to'lamaylar. Bizda abonentskiy plata ham yo'q, ular hayron qoladi. Qanaqa olib chiqasiz? Endi hozir biz sizlarni aytib bersam, придётся вас убить дейді. Дешевле убить деп. Xullas, biz qiladigan ishimiz tekinga ularga hech narsa to'lashmaydi, faqat kelib bersa bo'ldi, yangi mahsulot o'rgatamiz, yangi prezentatsiya qilamiz, chet elga olib chiqamiz, obucheniy hammasi o'zimiz hisobimizdan. Zo'r. Mana mashhur hozir yana bitta proyektimiz bor, SAP startup business projecti. O'shani birinchi ko'rgazuv bo'ldi, u ham 1 milliardgacha yosh startaperlarga investitsiya qilish uchun proyekt qildik-da. Zo'r. O'sha proyekt asosida anaqaga boruvdik, M-Factor'ga taklif qilishdi. Husan aka bilan gaplashdik, Husan aka aytdi, "Menga qara, qatida rezon ko'ryapsiz, bu qatida men tushunmayman, nima u deyapti." O'qib, keyin biz ularga aytamiz, "O'qib, sizlar ham mana mana shunaqa mehr bilan M-Factor qildinglar. Qatida boshida rezon ko'rdinglar, desam, "Yo'q, o'zi shundoq qildik, mana ko'rdingizmi? Keyin chiqib keldimi, joylari baraka toping." Biz ham qanaqadir darajaga yetganingizdan keyinchi, keyin siz o'zingiz
xohlagan biznesingizni qilishingiz mumkin-da. Xohlagan narsangizni qilishingiz mumkin. O'shanga o'xshab biz shu proyekt qildikki, bolalarga motivatsiya bo'lsin, proyektlarni ko'rsatsin. Hech bo'lmasa o'sha proyektlardan biz. Chunki u bolalar bor-ku, ko'pchiligi ota-onasini xulosa olmaydi. Zo'r. Qarindoshlarini so'rab qo'ying, u bolam bo'lmaydi bu biznesingizni. Bizga o'xshagan begona qora ko'zlarni xulosa olishadi. Menga qarab, "Ukam, bu biznesing bo'lmaydi, mana buni to'g'irlab kel, mana buni to'g'irlab kel. Menga qarab, bu proyekting yaxshi. Xudo xolasa meni darab o'qing, keyin senga zaxira qilamiz, investitsiya qilamiz. Ha, mana mani proyekt zo'r ekan, 10 ming dollar ustiga 100 ming bizni siz bilan ular ko'rmagan analiz qilib bera olamiz, ichidagi shahvatini, ichidagi turishini-da. Bo'ldi, men senga ukam, mana buni to'g'irlab kel, mana senga investitsiya 10 ming dollar kiritaman. Bo'ldi, tamom. Xursandsiz, hamma xursand, mana shunaqa sub proyekt qilganmiz, u yerda ham biz rais bo'ldik. Xudo xolasa ko'p emas, 1 milliardli bitta yutuq. Zo'r. Men hozir bu aytayotgan instrumentingizni aynan qimmat sotishga yordam beradigan instrument deb bilaman. Mana misol uchun, menda mana o'quv markaz bor, RoboKids degan, biz robototexnikaga o'rgatamiz bolalarni. Biz Lego ishlatamiz. Legani bitta komplekt 400-500 dollar turadi. Tak. Xuddi shunaqa komplekt Xitoyda 100 dollar, 150 dollar turadi. Lekin men 3 barobar, 4 barobar qimmat to'layman. Nima hisobiga? Chunki Lego dunyoda robototexnika bo'yicha, mana futbol tilida aytganda FIFA tuzgan. VRO deydi, World Robotics Organization qilgan. Ya'ni jahon chempionati faqat Lego qoshida bo'ladi. Endi men jahon chempionatiga chiqmoqchiman. Xitoy abaru dunyosini ishlatib chiqa olmayman-ku. O'tdi, xohlamayman, Lego da chiqaman. Demak, men Lego sotib olaman, 3 barobar qimmat bo'lsa ham. Ya'ni bu mana Legani mishok desek yoki Yevropolni mishok desek, Ali bozori mishok orqasiga uradigan nuqta topish kerak-da. Ya'ni o'sha adao yoki ko'rsatuv yoki mana jahon chempionati degan narsa topish orqali men bu narsani qimmat sotish instrument ekan-da degan xulosa. Okay, prosta hozir mana gaplashib yana ko'p sirlar ochib qo'ying. Bo'ldi, qana qolinglik deb ko'pdagi Ya bu ham endi sadaqa-i joriyada. Yo'q, yo'q, bo'ldi, akajonim. Alo, sadaqa degan ism tushib ketdi deb. O'zbek sadaqa bittasiga berayotgan ekan-da. Bilasizmi endi o'tda? Bilasiz? Ayo, bilmasangizki bo'ldi, tushunaman. Keyinda gapirib, bo'ldi, o'tib ketdik, mana keyin gaplar. Mana ko'rdingizmi hozir nima bo'ldi? Sizda qiziqish paydo bo'ldi. Sizda mana hozir ichingizda damafino o'ynashni boshladi. Garmon ishlashni boshladi. Endi hozir sizga mingta yaxshi narsa gapirmay, baribir shu ayndotda ichim o'zi Google da bolalar qidirib ko'radi. Va aytmoqchi bo'lganim. Xo'p. Ano qaysi ayndot to'g'risi gapirayotgan bo'ydi bosh. O'sha bitta o'zbek. Nima sadaqa? Ha, sadaqa o'tganda ko'rdingmi qarichilikdi. Sadaqa berayotganda har kun sadaqa olganda kiyimimda kamera berib qo'yadi. Facebookdan ham chiqib ketdi. O menga qarang, nima u beryapsiz, kamera beryapsiz. Yo, bolam o'qishga kirdim desa, mana hisobimda o'qishga kirdim. O'shanga. Shunaqa. Ajoyib. Xo'p, endi bir oxirgi tilaklaringizdan. Mana tadbirkorlar bor. Mani og'rig'im, shaxsiy og'rig'im bu o'zbek tadbirkorlar fikrlashi juda tor. De, ya'ni shu Abu Sahidan bosh chiqmaydi. Jabusi O'zbekistondan bosh chiqmaydi. De, men daje aytaman, menga qaraylik, deyman, O'zbekiston Toshkentda biznesinglar bor. Qoraqalpog'istonga mol berasizmi deyman? Ha, beramiz. Nech kilometr? 1000 kilometr. Chimkentga mol berasizmi? Yo'q. Nech kilometr? 100 kilometr. Nimaga? Mantiq qani? 1000 kilometrga olib berasizmi? Molni 100 kilometrga olib bermayapsizlar. Kimdir miyasida chizuv chizganda, mana bu chizuvdan o'tish mumkin emas, bu chegara. Qozog'iston degan men uchun tushunarsiz tushunchalarda, ya'ni o'zbeklar tashqi bozorga chiqishi juda yo'q, anaqa nima deydi, ambitsiyasi ham yo'q. Demak, siz hozir tashqi bozorda ishlayapsiz, boshqa davlatda ishlayotgan insonsiz, dunyoning eng katta bozorida ishlayotgan insonsiz. Nima tavsiya berasiz? O'zbek Amerikaga yo Amerika kabi davlatlarga chiqsa, biznes qilishi realmi yoki bolalar, короче, uylarda o'tiringlar-da? Boshlan qotirmaylar, muammo ko'p, mana shu O'zbekiston yaxshimi? Bugungi kunda nerealni, aksariyatiga qo'polliq gapirsa nerealni, chunki uni uchun darajani ochirish kerak. Ularni fikrlash bilan bizani fikrlash, vashcha ochuv gap. Bizani fikrlash, mana hozir fikrlashdan boshlaydigan bo'lsak, bizani muammo ochuv gap. Mana siz tepasini olasiz-da, biz bilan sizni farqimiz, siz biznesmenlar to'g'risida o'ylayapsiz-da. Уже почти образованный яхшы бизнесмен тоқас. Улегечи 100 та маслахатыздан биттасын илсе, ушаны калтып ишлетип барады, да? Мана фокусым
bizani fokusimiz. Startup birligi, yani qalishi ish narsan bilmaydiganligi, o'shanga sizni darsingiz boshqacha, biz endi hali dars, mayda shu dars, nu bizani shu fokusimizda. Endi muammo nimada? Muammo bog'chadan maktabda boshlanyapti bizda. Chunki bog'chada maktabda o'sha resursim bizni nima bilan bizni nazorat qilishadi. Bola tug'ilganda anu havo bo'ladi-ku, hamma narsaga burnini tiqib tashlaydi, qo'lini tiqib tashlaydi, hamma narsaga qiziqadi-yu, buni nima bilan nazorat qilish boshlaymiz? Qo'rquv bilan. Ey, qima, ey, kaltaysan, ey, bolani maktabdan yerga tortishni boshlashadi. Anaqa qo'rqitib, qo'rqitgandan keyin bola anaqa qiladi. Ikkinchisi uning ustiga anaqani ham qo'shib qo'yib, mix qilib, anaqa uyatdi. Uyat bilan, uyalmaysanmi, ey, odangga nima qilib yursan, uyat, qarama. Biz uyda nima qilamiz? Oy, chiroyli yur, tekis yur, bola yur, qara, bo'lmasam qizlar qaramaydi, bo'lmasam uylana olmaysan. A prinsipi siz maktabga borsangiz bilasizki, ana jaydari ko'chada chang bosgan chingi boshga o'sha liderdi, o'shanga hamma qarayapti deb fikringiz o'zgaradi. Aytmoqchimanki, bizni maktab o'zi bog'cha bilan qo'polgan sindiradi. Mana shu ruhan sindirib qo'yadi. Har xil hayvonlar ham nomlaydi. Voy, gapirmang, sindiradi. Lekin ideal maktabda qanaqa bo'lish kerak? Ideal maktabda sizni maqtov va qiziqish bilan borish kerak. Lekin buni olib borish uchun o'z o'qituvchilarimizda ham maqtov va qiziqish bo'lish kerak. Bizda ozgina mana shu narsa muammo, o'shanga muammolar ko'p. Endi sizning savolingiz keladigan bo'lsak, bizni bolalarimiz, biz siz bilan jon kuydirib gapiramiz-u o'sha bolalarga, "O, menga qara. Bo'lmasam sizga qiziqi yo'q, arz siz berayotgan darsni o'zi kerak bo'lsa 100 ming dollarga ham topa olmaydi-da ochiq gap. Misol, siz berayotgan darsingizni arzimagan, shuncha mehr bilan endi biz o'zimiz bilamiz-da, bitta dars o'zi uchun sahnaga chiqish uchun qancha mehr, qancha energiya yo'qotasiz-da, ularga yetib bordimi ekan, hech bo'lmasa bittasi o'zgardimi ekan deb, ana gap pulda emas. Bu gap bilan tushuntirib bo'lmaydi. Lekin eng yomoni biz qachon buni tushunamiz? Raqobat boshlanib, agar dang qilib hozir ochib yuborsa, Qozog'iston Rossiya ochib yuborsa, gigantlik esa o'shani tipirchalab qolamiz. A уже поздно. Уже тебя сломали. Уже сломали. O'shanga aytmoqchimanki, juda ham qiyin masala, juda ham dolzarb masala. Buning uchun bilmayman, tanu aytmoqman-u siz aytgan masalaga men javob berishim uchun yechimi siz mendan yaxshi bilasiz. Siz ustozsiz-da bu narsada. Bizani aksariyat uchun jaydari borligi bu narsani yetkazish uchun masala. Ya'ni hozir shu ilm, bilim darajasidagi tadbirkorlar tashqi bozorga chiqadi. Lekin ta'lim olib, ilm olish orqali chiqish muammo emas. Albatta. Zo'r. Ya'ni buni negizi ilm. Albatta. Zo'r. Chunki mana hozir men Amerikaga borsam любой bitta do'konga kirsam, qaysidir Pokiston yoki Indoneziyan mahsulot yotadi-da. Qanaqadir ko'rinishda kirgan-ku odam. To'ppa-to'g'ri. To'g'rimi? Hammasi brendlar emas-ku. To'ppa-to'g'ri. Ya'ni bozorda joy bor, polkada joy bor. Kirsa bo'ladi. Faqat siz aytgandek, mana 100% bu gapingizga qo'shilaman, ilm. Azgina to'g'ri yondashish. To'ppa-to'g'ri. Siz berayotgan dars odamlarda tajriba bor-da. Emotsional intellektor bor, tajribasi kuchli, lekin ilm yo'q. O'shaning uchun ilmlar bilan bersan, kerakli ichida anaqa de gubka de tortib oladi, chunki ularga ilm, lekin o'zlari tushunmaydi shu ilm kerakligini. Tushunmaydi ko'pchilik qaniydan shunchunsa. Bizani keysda, mana yoshlarga ilm berish harakat qilamiz. Ularda ilm bor-da, tajriba yo'q. Vay. Alloh sabr bersin dedik. Endi qarang, bu biznes bu boksda. Voy. Ringga chiqishga tayyor bo'lmaymi, kalta yeyishga ham tayyor bo'lgan. Ana ikkita kalta yeb menga emas ekan deb ringdan chiqib ketish ham noto'g'ri-da. Ringda bar kalta yeysan. Zo'r tajribali tadbirkor bo'lsang ham kalta yeysan. Bunga sal anu immunitet bo'lish kerakmi-ka? To'ppa-to'g'ri aytasiz. To'ppa-to'g'ri. Mana shu yoshlardagi masalada bu immunitet. Anaqa kaltak yo'ligi, mushtim yo'ligi sal kelganida sal bir qinda tegmadi sal hiq bo'lsangiz bo'ldi ket u kuda pobejal ket arazdan voy ukijonlarim mayli rozi bo'lasizlar agar qo'yinni ortib qo'ygan bo'lsangiz Ashir aka katta rahmat shunchalik vaqt ajratib shunchalik qimmat baho bilimlar ulashganingizga sizdagi haqiqatda bir unikal inson deb bilaman sizni mana bir nechta bozorda biznes qilib shunchalik tajribangizni berdingiz mana ko'p narsani bilmagan ekanman siz haqingizda ya'ni shuncha narsadan o'tganingizda menimcha ayniqsa yosh tadbirkorligi juda zo'r motivatsiya juda zo'r keysda bo'ldi
Allah razı olsun. Bergen ilimizge Allah iki dünyada acırını versin. İnşallah. İtkeniz kesin. Silegem, işilegi bayi bereke. Yaxşiliği telef kalın. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmet.